buxoro g'arbidagi registon <imitation> maydoniga yaqin hudud samoniylar istirohat bog'iga kiraverishda yana bir qadimiy hovuz topildi va olimlarning fikriga ko'ra o'n oltinchi asrga oid bo'lgan ushbu hovuz mavlonoy Asiri deb nomlanadi ma'lumot o'rinda aytish mumkinki mavlonoy Asiri 16 asrning ikkinchi yarmida 1640 yillarda buxoroda yashab ijod qilgan shoir bo'lib uning hayoti va ijodi to'la tadqiq etilmagan bu yerda Asiri madrasasi bor uni ichida mavlono asri mashiti ham bor edi afsuski yo'qotgan ichkarida lekin tashqari tomonda biza o'sha işte madrasadan shimoliy tomonda bu yerda biza karta asosida biza joyni topdik buni endi de, bismilloh deb boshladik boshlash paytda ana birinchi houni joyni topdik bu yerda xo'jalik hous uncha katta emas lekin zinapoya bu yerdan bir tomondan tushadi mashur uchun qulaylik olib borilayotgan arxeologik qazishma ishlari natijasida ma'lum bo'lishicha ushbu topilgan hovuz zinalari besh metr chuqurlikda joylashgan va bu kabi hovuzlarning topilishiga qadimiy eski katta yirik tutlar guvohlik beradi ya'niki qayerdaki mana shunday tutlar <laughs> daraxtlari bo'lsa o'sha yerda qadimiy hovuzlar mavjud bo'lgan tut qayerda bo'lsa u yerda qadimiy hovuz albatta bo'lgan shu haqidagi fikr yuz foiz qayerda suv o'sha yerda tut bu tut zax kash rolini o'ynagan o'ynagan hozir qazishma ishlari natijasida bo'lmasa bu tarixiy tutga ziyon yetmaydimi yo'q biz harakat qilyapmizki ziyon keltirmasin harakat qilyapmiz ma'lumki bu kabi hovuzlar qadimda shahar aholisini suv bilan ta'minlashda muhim manba bo'lib xizmat qilgan ammo 1920 yillarga kelib bu hovuzlar ko'mib tashlangan chunki u payt kasallik kelgan yigirmanchi yillar rishta bilan difteriya malariya kasallari paydo bo'lgan shu uchun chaqirgan fazlillo xo'jayev moskvadan institutni vakilini professor isayev u kishi aytdi срочно нужно закопать эти хаузы иначе население будет плоемо состояни будет большая arxiv hujjatlariga <laughs> ko'ra parkning ichida yana 3 ta tarixiy hovuz mavjud tabibon aruson muddao nomi bilan ataladigan hovuzlarni ham o'z ko'rinishiga qaytarish ishlari olib borilishi rejalashtirilgan